Hurmatli xaloyiq, meni kechiringlar. Bu videoni men elga chiqarish niyatim yo'q edi. Meni prosta chestimga tekkan narsa, xotini bir narsalarga gapirib tashlayapti-da, menga qarab tarmashyapti. Menga dedim, xotin dedim. Sen dedim, osmondak oy bo'lsang ham dedim, farishta bo'lsang ham dedim, masalan dedim. Qo'pil bo'lsa ham dedim, xotin dedim, masalan dedim, mana bu ishni qilgandan keyin dedim. Qo'l yuvinadimi dedim. G'usul qiladi dedim. Ha dedi. Bu gapni menga gapiryapsan deyapti-da. O'sha paytida dedi, men massajchiman dedim. Butun dedim Surxondaryo bo'yicha men surishtirsang dedim, men massajchiligimdan chiqib kelay. Men dedim, sen o'ylagan qiz emasman, yo'q, ko'chani am emasman dedim. Yo dedim, ko'chaga dedim, jaloblik qilgan joyim yo'q dedim. Men mana shu dedim, elda massaj qilib dedim. Qo'limni mehnati bilan dedim, non topib dedim, uyimga non yedirib yurgan qizman dedim. Sen dedim, hozirgi meni dedim, eringni oldida ko'ryapsan-da, noto'g'ri tushunyapsan dedim. Bordim, xohlagan joyimga ismimni yozib beraman deyapti-da. Meni erini oldiga ko'ryapti-da, noto'g'ri tushunib, bo'lmasa men bir martaga chaqiryapti, vizitga boryapman. O'shanisi bo'lgan ekan, xotini ko'rib qolyapti. Xotini ko'rib qolib, oldimga kelib menga tarmashib, o'sha paytida lekin tarmashyapti-da, menga yaqqamga o'xshab telefonim yerga tushirib yubordi. Men videoga ola olmay qoldim-da, masalan. Xotin urushdan qilib ketdim. Mayli dedim, bo'pti dedim, baribir massajchi bo'lgan bilan nomi qorada uni baribir masalan. Men o'sha insonni men massajchimanmi, men nomi massajchi bo'lgan bilan, misol uchun men o'sha elda massaj qilib, non topib, uyimga olib kelib yediraman. Masalan, kim bo'lganini qat'iy nazar qo'limda yuvaman. Masalan, qo'pol bo'lsa ham, xotin seks qilgandan keyin, masalan, qo'pol bo'lsa, xotin seks qilgandan keyin chiqib g'usul qiladimi, qo'lini yuvadimi, masalan. O'sha paytida masalan men boryapman o'sha insonda massaj qilib beryapman. U erkak uyg'onib ketyapti-da, meni pashilamagan joyi qolmadi. To'g'risi, pashilamagan joyi qolmadi-da. Mayli, erkak ekan deb indamadim. Indamagandan keyin bir payt tashqariga chiqdim. Chiqqandan keyin, dedi, o'zi dedi, vaqti bo'lib qopti dedi, Marjona dedi, mana da yo'l kuragingiz dedi, mana da rahmat dedi, kelganingiz uchun dedi. Rozi bo'ling dedi, qo'limga pulini berdi. Taksi chaqirdim, uyga qaytaman debman. Xotini ko'rib qolyapti-da, Jalol, men seni taniyman, sen meni erimni yo'ldan uryapsanmi? To'dim menga qarab tarmashib ketyapti. Keyin oldiga bordim. Opa dedim, siz o'ylagan qiz emasman dedim. Meni dedim, nomi massajchi bo'lgan bilan dedim, masalan dedim. Siz meni ko'rganingiz bilan dedim, men dedim, elda massaj qilib dedim, qo'limni mehnati bilan dedim, kuniga 50 ming topsam, uyimga borib non yediraman dedim, masalan. Siz o'ylagan qiz emasman, yo dedim. Ichkariga kirib dedim, massaj emas, eringizga dedim, berib qo'ygan joyim yo'q dedim. Liboy joyga borishingiz mumkin dedim. Men ham liboy joyga tikka chiqaman dedim. Keyin undaqa men massajchiman, xohlasangiz sizga ham massaj qilaman dedim. Ko'ramiz, dedim, baribir men seni ushlayman, undaqa deyapti-da, men chestimga tegyapti, men massajchi bo'lganim uchun.